Ikkita qurti birdaniga yeyorsiz, anchayin kelin bo'lgan. Gapingizga javob, ha? Gapimga Mana, javob. Bo'l tashlang. Nima bo'lyapti? Voy, mana asal qilchani qurtobini shirinligini qaranglar. Anjaliklar bilan hazilashmaysiz edim. Ayangga telefon qilib tepchi olib beraman. Neni odamlar pulini yeb yuborganmiz, u qurtobchi bola emas. Anjaliklarga yordam berib yuboraman. Albatta. Sizga maydalab beraman, suv qo'shib beraman, vaqt qo'shib beraman, faqat chaynab bermayman, xolos. Rahmat sizga, rahmat. Qo'llab quvvatlab bo'ldi, tamom. O'ldirib yuboraman. Onasini emsin. Anjaliklar bormi? Tog'am, suv bilan yeyorsa 100 ming so'm, suvsiz bo'lsa Suv qani? 100 AQSh dollari. 5 litrligini beravering, qorni katta ekan. Onasini emsin, sig'oradi bizda. 2 3 vaqt ketdi. Andijon yo'q. Qorni haqiqiy. Tog'a, ko'zlarimga qarabing, tog'a. Qaramayman. Menga qarabing, tog'a. Qaramayman. Menga qarabing, tog'a. Mana Bitta bitta bo'lsin otaga. Albatta, otani qalbida o't bor ekan, uni birgalikda o'chirdik. Rahmat. Sizni tantanali ravishda Mashani oldiga kuzatib qolaman. Masha, sizga bormi? Masha qani, Masha? Masha. Chaqir Mashani. Kim endi 649 ta yeyorgan g'oliblar bor. Ularga nima deysiz? Ular endi o'zi to'ysam ko'zi tegmaydiganlar ekanda, ular gilazonga ko'rinishi kerak ekan. Endi bizda nafs to'qda, anjaliklarda nafs to'q bo'ladi. Voy. Ana shuning uchun ate qildim sizga. Ikkita qurti birdaniga yeyorsiz, anchayin kelin bo'lgan. Gapingizga javob, ha? Gapimga Mana, javob. bo'l tashlang, mana. Do'stlar, olib ketamiz Nima omad. deb Bangillab qo'yamiz? boramiz, ha.